Rosneft kirek Google gibi kubbe masaya şu GAFAM değil, GAFAM bu işte Amerika'nın en dünyanın en yirik IT kampanyalar. Google, Amazon, Facebook, Apple ve Microsoft. GAFAM'ya solo koyulışı bize görüşen devletlerde sohanı rojdanışını sekinleştirişi bormazsa. Lekin bu sohanı bu türlü öldüredigen o doğru. Çünkü hozir bu gap o'sha xalqaro yirik kompaniyalarni O'zbekistonda soliqqa tortish haqida ketayotibdi. O'zbekistonda hozirgacha IT bozori, o'sha umuman raqamli bozor asosan ichki kichik-kichik startaplar, turli xil oddiy firmalar evaziga rivojlanib, turli xil xizmatlar orqali katta kompaniyalar bular uchun foyda beruvchi qanaqadir bir qo'llanma yoki yordamchi desak ham bo'ladi. Masalan, Google orqali mahsulotlarni reklama qilish mumkin, Facebook orqali mahsulotlarni reklama qilish mumkin, yoki YouTube orqali video kontent tarqatish mumkin, yoki bo'lmasa so'nggi paytda O'zbekiston bozori juda agressiv kirib kelayotgan Yandex'ni olish mumkin. Shu tomondan bu o'sha Yevgeniyni man nimasini o'qidim, yozgan narsasini, u O'zbekistonda IT bozorini $9 million atrofida baholadi. Agar $9 million atrofida baholanadigan bo'lsa, bu raqamlar qayerdan kelganini bilmayman. Bu anglatadiki, O'zbekistondagi bozor juda kichik va 34 million aholilik davlatda juda katta salohiyat bor, atrofimizda ham juda katta bozor bor. Demak, bu juda kichik soha O'zbekiston uchun va rivojlantirishga juda katta imkoniyatlar bor. Bu katta o'yinchilarni masalan soliqqa tortilishi hisoblab ko'rsak, agar 9 million hisobdan kelib chiqsa, bugun kunda O'zbekistonda qo'shimcha qiymat solig'i 15% bo'ladigan bo'lsa, bu 1 million $800,000 debdi, yo raqamda adashdi, $1,350,000 soliq yig'ib olinadi. Endi soliqchilar tomonidan to'g'ri tushunsa bo'ladi, ular har qanaqasiga soliq tushumini ko'paytirgisi keladi. Lekin $1,350,000 pul deb, masalan, sohani rivojlantirishni sekinlashtirish to'g'rimikan yoki noto'g'rimikan? Savolni berib ko'rish kerak baribir. Bir narsani tushunish kerak. Bu masalan Google bo'ladimi yoki Facebook bo'ladimi, bularning rivojlanishi bular mahalliy ishlab chiqaruvchi oddiy mahalliy firmalar, faqat IT sohasi emas, bular uchun bular yordamchi, ya'ni reklama maydoni. YouTube'dan reklama qiladi, Facebook'da pulliga reklama qiladi, Instagram'da reklama qiladi. O'zaro bularning o'zining ishlashi arzon reklama bozorini yaratib, demak, O'zbekistonda tovar oldi-berdisini ko'payishiga xizmat qilib turibdi. Tovar oldi-berdisi ko'paygan sari o'z-o'zidan davlat ko'proq soliq oladi. Hozir deylik, eng yomon ssenariyni olaylik, masalan, O'zbekiston shu yirik kompaniyalarga soliq qo'ydi. Soliq qo'ysa, deylik, masalan, O'zbekistondan keladigan $3-4 million pul, u o'zining maqolasida Yevgeniy ham aytib o'tgan, $3-4 million pul bu Google yoki Facebookga o'xshagan kompaniyalar uchun, Alphabet uchun masalan, hech qanaqa summa emas. Ular shunchaki bu bozorda ishlamaslikni ma'qul ko'rishlari mumkin. Agar bu bozorda ular ishlamaslikni ma'qul ko'rsa, tayyor bitta reklama maydonidan infrastrukturasi tayyorlangan O'zbekistondagi kichik biznes yoki o'rta biznes ko'proq zarar ko'rishi mumkin. Shuning uchun ham uylarni ko'proq o'sha O'zbekistonda o'zida ichkarida o'zimizda ichkaridagi firma va o'sha tashkilotlardan soliqni takomillashtirishga yo'lini o'ylash keragi. Ularni qilgan daromadidan soliq olgan ko'proq yirik o'yinchilardan soliq olgandan ko'ra foydaliroq deb o'ylayman. Va yana bir marta aytaman, bu bilan soha o'lib qolmaydi, lekin rivojlanishi sekinlashishi mumkin. Lekin eng yomon ssenariyda, masalan, Google O'zbekistonda ishlamay qo'ysa, Facebook reklama qabul qilmay qo'ysa, demak, qanchadir ehtimoliy soliqlar savdoning kamayishi evaziga qanchadir ehtimoliy soliqlar miqdori kamayadi. Buni ikki xil ko'rish mumkin. Agar rivojlangan davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsak, hatto o'zimizga yaqin bo'lgan Rossiya, Ukraina yoki Belarus bilan solishtiradigan bo'lsa, biz juda orqadamiz, tan olib aytish kerak. Lekin boshqa tomondan aytish kerak, oxirgi 2-3 yilda mana shu biroz erkinliklar, reformalar bo'lgandan keyin O'zbekistonda umuman raqamli soha, elektron internet bilan bog'liq IT sohasi juda katta tezlikda rivojlanib boshladi. Demak, biz 2 yil, 3 yil oldingidan ko'ra ancha rivojlandik, lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsak, rivojlangan yoki yaqin qo'shni davlatlardan ancha orqada bizlar, hatto Qozog'istondan ham. Endi internet tezligi ham xuddi shunaqa. Masalan, o'tgan yil emas, undan oldingi yil dekabr oyida o'sha aytishdi, internet tezligini 10 barobar oshiramiz deyishi va asta-sekinlik bilan, masalan, shu zahoti 10 barobar oshmagan bo'lsa ham, asta-sekinlik bilan rivojlanishni ko'rib, sezib turibmiz. Masalan, 3 yil 4 yil oldin viloyatlardan chekka qishloqlarda internet orqali deyarli buyurtma bo'lmasdi. Bugun masalan, men o'zim borib guvoh bo'lganim, Buxoro viloyatida G'ijduvon tumanida shahardan 9-10 km naridagi qishloqlarda ham 2-4 megabit tezlik atrofida internet borib turibdi. Katta shaharlarda internet narxi bir necha marotaba arzonlashdi, internet tezligi bir necha marotaba oshdi. Men oddiy shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytaman, bundan 2 yil oldin
300 milyon pul atrofida 2 megabit o'sha limitsiz internet uchun, cheksiz internet uchun to'lardik. Hozirgi kunda 195 ming so'mga 20 megabit tezlikdagi internet berib turishdi. Ya'ni 10 barobar tezlikdagi internet 2 barobar arzonga tushib turibdi. Bu tomondan katta shaharlarda progress katta, kichik o'sha kichik qishloqlarda chekka hududlarga asta-sekinlikdan taraqqiyot boshladi. Lekin boshqa muammo mobil internet tezligi bo'yicha juda ko'p e'tirozlar bor. Haqiqatan ham deyarli barcha mobil kompaniyalarda mobil internetning tezligi muammo bo'lib qolibdi O'zbekistonda hozir. Bu hamma joyda his qilsa bo'ladi. Nima hozir bu haqida bir nima ma'lumotga ega emasman, bir nima deyishim qiyin, lekin bir narsa aytib o'tish kerak. Internet tezligi oshiriladi degan narsani ikki xil tushunib o'tirishdi-da. Hozir O'zbektelekomni o'zini talqini bor, xalqni o'zini talqini bor. O'zbektelekomni o'zini talqini biz O'zbekistonda O'zbektelekom boshqa internet provayderlarga internetni tarqatuvchi asosiy davlat korxonasi hisoblanadi. O'zbektelekom tashqi internet kanalini o'tgan 2008 yil dekabrda 100 gigabitdan 1000 gigabitga ko'tardi. Ya'ni O'zbekistonning xalqaro aloqalari xalqaro liniyalarga ulanganlik imkoniyati bilan barobar oshirildi. Bu tomondan ular to'g'ri qilishdi, lekin bir narsaki, yana masalan 10 marta oshiriladi deganda, masalan uni 10000 gigabitga ko'tarish nazarda tutilgan bo'lsa, tashqi kanalni. Bu narsa bilan ham baribir O'zbekistonning ichidagi muammolar hal bo'lib qolmaydi, chunki tashqaridan xuddi internet kelgani bilan ichkarida internetni tarqatadigan infrastruktura bor. Bu o'sha optika kanallari, telefon liniyalari yoki bo'lmasa oddiy o'sha mobil telefondagi tarqatuvchi antennalar. Mana shu sohaga infrastrukturaga o'sha investitsiya qilmasdan turib real internet tezligini baribir oshirib bo'lmaydi. Va bu sohada man o'zim masalan katta shaharlar markazlarida sezilib turibdi internet tezligi oshganligi. Tanovib aytish kerak, masalan Toshkentda ko'proq baribir o'sha rahbariyat Toshkentda o'tiradi, Toshkentda internet muammosi kam. O'sha narsani ko'rib turib, balki hamma joyda shunaqa deb o'ylashar. Masalan, Toshkentda markazda, Toshkentda markazda oddiy o'sha 9 etajli domda xohlasangiz bemalol 100 megabit tezlikgacha internet tortishingiz mumkin va bugungi kunda uni narxi shu 500 minglar atrofida stabillashdi. Bir o'sha 2 yil oldingidan ancha arzon va tezlik real oshdi. Lekin o'sha masalan xalqaro kanal kengaygani bilan ularni yetkazib berish imkoniyati, infrastruktura hamma joyda bir xil rivojlanganmi degan savolga to'liq javob berish mumkin yo'q. Ana endi xavfsizlik tomonlari bo'yicha manda ma'lumot yo'q, bir nima deyishim qiyin. Lekin man o'ylamaymanki, hozir bizda bir jadal rivojlanib turgan davrda qanaqadir internet rivojlanishiga xavfsizlik nuqtai nazaridan to'siqqa qilishadigan fikrni manimcha o'ylamayman man unaqa deb. O'zingiz bilasiz, oxirgi yillarda so'z erkinligi berildi, masalan BBCni yoki bo'lmasa Amerika ovozi boshqalarga erkinlik berib yuborildi va bugungi kunda fuqarolarni kuzatish uchun mani fikrimcha internet tezligi qanaqadir to'sqinlik emas manimcha. Yana bilmadim.